Assalomu alaykum, uzoq yaqindan tomosha qilib turgan aka-ukalar, opa-singillar va hurmatli kanalimiz a'zolari, sizlar bilan men Shomirzoyev Ramazon. Hozir aytadigan ma'lumotlarimiz tashqi mehnat migratsiyasining rasmiy Telegram kanalidan olingan. Bu narsa 100% to'g'rimi, noto'g'rimi, menga qorong'u. Shu uchun agar kimgadir ma'lum bo'lsa, iltimos aloqaga chiqinglar. Bizni saytlarimiz, hamma saytlarimiz, telefon nomerlarimiz opisaniyada yoki ozgina yuqoriga o'tganda kanal degan joyda ham bor. Telefon qilib yoki aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Agar ozgina noto'g'ri ma'lumot berilayotgan bo'lsa, mana shu ma'lumotlarni ham kimgadir foydali, kimgadir kerak yoki kerakmas bo'lib qolishi mumkin. O'sha maqsadda bu narsani chiqarishga harakat qildim. Qanunda boshladik. Hujjatlar olib qo'yilib, majburiy mehnatga jalb qilingan yurtdoshlarimizga yordam ko'rsatildi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Rossiya Federatsiyasi Samara shahridagi vakolatxonasiga 5 nafar O'zbekiston fuqarosi ish beruvchidan pasportlarini olish va ularni majburiy mehnatdan ozod qilishda yordam so'rab murojaat qilgan. O'rganishlar davomida ushbu fuqarolar ish joyi aniqlanib, militsiya otryadlari yuborildi. Ish beruvchi va mehnat migrantlari militsiya bo'limiga olib kelinib, muzokaralar o'tkazildi. Natijada fuqarolarimizning barcha hujjatlari, pasport, patent va boshqalar qaytarib berildi. Shuningdek, 5 nafar fuqarodan ikkitasi vatanga qaytishini bildirdi. 3 nafari esa boshqa joyda ishlashni davom ettirishga qaror qabul qildi. Rossiya Federatsiyasidagi bir guruh yurtdoshlarimizning yo'llagan murojaati yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda bir guruh o'zbekistonlik mehnat migrantlarining tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Andijon viloyati filiali orqali Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun borgani, ammo va'da qilingan oylik maoshlari berilmayotgani haqida murojaat tarqaldi. Rossiya Federatsiyasining Cherkis shahridagi Yuzhniy agrokombinat korxonasida vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan yurtdoshlarimiz murojaatiga asosan ularning muammolarini o'rganish maqsadida joriy yilning 14-16 iyul kunlari Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi ishchi guruhi ushbu korxonaga tashrif buyurgan edi. Tashrif doirasida ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaat qilgan fuqarolar bilan ham uchrashilgan. O'rganishlar natijasida mazkur korxonada 2019-yildan buyon 46 nafar samarqandlik yurtdoshlarimiz mehnat faoliyatini amalga oshirayotgani, 2021-yilda yana 109 nafar andijonlik yurtdoshlarimiz ish boshlagani ma'lum bo'lgan. Ish beruvchi korxona rahbariyati bilan mehnat migrantlarining yashash va mehnat sharoitlarini yaxshilash, oylik maoshlarini o'z vaqtida berish hamda hujjatlarni rasmiylashtirish jarayonlarini tezlashtirish bo'yicha kelishuvdi dalolatnomasi rasmiylashtirilgan. Hozirgi vaqtda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi tomonidan yuqoridagi murojaat nazoratga olinganligini ma'lum qilamiz, deyiladi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining rasmiy kanalida. Azizlar, videoni ham ko'rdingizlar. Mana bu rasmlar, hamma ma'lumotlar Tashqi mehnat migratsiyasining rasmiy Telegram kanalidan olindi. Bu narsani yuqorida aytgandek, qanchalik to'g'ri yoki noto'g'riligi menga qorong'u. Tashqi mehnat migratsiyasining rasmiy kanalini opisaniyaga qo'yib qo'yamiz. Agar u kim chet elda bo'lsa, bemalol shunga kirib, yaxshi ma'lumotlarni o'qib, ko'rib turishlari ham mumkin. Shunaqa azizlar, hammaga sog'lik, salomatlik, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.